Ana inkubatorlar nima deyapti? Meni o deyapti mi? Bu yerda mana shuncha inkubator. Buzib ko'rdim, tuzatib ko'rdim, o'qildim, chachib yordim oxiri. Hozir shunda millionlar turibdi-da, to'g'risi bor-ku. Terdi ta'lo. Uyg'urchasiga qarab bitta gapirdi haligiga. Lekin men aytgandaqa bo'lmadi u, Xitoydan kelgan. Qani yursa xolos, 1 yildan 2 yil 3 yillik narsa ishlab vardı. Qarasam ideya tug'ildi, qara biznes ekan. 2 kishi boshlaganmizda, deymi? Ha. Prezidentimiz aytganlarida bir kishini ishlatgan, boshimga ko'taraman deganlarida Muhammadjon aka, hozir mana yerda nechta inkubator tayyor. Yana ham sifatli qilib chiqarib berish. Albatta. Bu mashinamiz. Mercedes dedi, mashinamiz. O'sha Mercedes deganlari bekarga emas bu. Demak, bu yerda yasalay turgan yana mana bunda jo'jalar boqish uchun qafaslar. Bundan qachongacha sotib olamiz mana? Biz o'zimizni yurtimizda ham chiqish kerak-ku. To'ppa-to'p. Toylilardan nima farqimiz bor deganga endi bir urg'u berib o'tkitsangiz. Bitta ko'z bilan ko'rganda buni farqlash qiyin. Xo'p, mana uniki kaltaroq ekan. Ha, bu Xitoydakimi bu? Ha, bu Xitoydiki bu. Xitoydakini ichi ham ko'rinyapti, bor-ku. Ha. Xbox 500. Bir oylikka 21 kunlikka emas. 40 ming so'm. Botik 500 ta tuxumga mo'jallangan ham inkubator, ham vodnoy shkaf sanaladi. Bu joyda yana qarab 100 ga yaqin odam ish bilan ta'minlanadi, xudo xolasa. Assalomu alaykum Sardor kanalining hurmatli tomoshabinlar. Sizlar bilan men Islom Sardor. Demak, bugun biz Farg'ona viloyati Toshloq tumaniga keldik. Xbox korxonasiga. Hozir sizlar bilan birgalikda Xbox korxonasida inkubatorlar olamiga birgalikda sayohat qilamiz. Demak, ishlashay turgan jarayonlarni sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Video albatta qiziq bo'ladi. Like hech qachon unutmang. Kanalimizga mehmonlar albatta podpisa bo'ling. Videoni oxirigacha ko'rsangiz İşte o amadan sizlerle ko'rsatib o'tamiz. Xbox korxonasi asoschisi Muhammadjon akamizni oldilariga keldik. Assalomu alaykum Muhammadjon aka. Charchamayapsizmi? Yaxshimisiz? Rahmat aka. Ushbu korxona haqida hozir to'liqroq ma'lumot berasiz va o'zingiz haqingizda bir to'liqroq ma'lumot berib yuborsangiz ko'rayotgan tomoshabinlarga. Mening ismim Muhammadjon. Xbox brendi asoschisiman. Mhm. Mana shu korxonaga mana necha yillardan beri kelasiz, reklama olasiz. Ko'rasiz, o'zgarishlarni ancha ko'rib turibsiz. Juda ham katta o'zgarishlar bor. Bu korxonani biz 2009-yilda tashkil qilganmiz. Mana hozir qancha yillar o'tdi, orada tajribamizni oshirdik, Xitoyga bordik, Rossiyani ko'rdik, Yevropa, Turkiya, hamma joylarda bir tajribalarni oldik. Ulardakini olib, endi O'zbekistonda ishlab chiqaryapmiz. Jamladik, o'pitlarini jamla, mana shu Xbox qilib, O'zbekistonda ishlab chiqaryapmiz. Inkubator asosiy faoliyatimiz hozirda inkubator ishlab chiqarish. Va O'zbekistonning barcha hududlariga inkubatorlarni yetkazish. Albatta. Menimcha O'zbekistonda bir biz inkubatorlarimiz kirib bormagan tuman yoki mahalla qolmadi shekilli. 2 yil, 3 yildan beri mana reklama olyapsiz, kelyapsiz, video olyapsiz. O'sha dastavkamiz bepul degandan boshlab Qoraqalpog'istonning bir chekkasigacha yo'q Andijon bo'lib 2021 yilda o'zida Sardorbek 1200 tadan ziyodroq inkubator sotdi. Yil davomiyligida. Bu degani 1200 ta xonadonga bizning inkubatorlarimiz kirdi va o'rnadi. Ha, ular o'zi bundan bir tirichilik bir kimdir biznes sifatida, kimdir misol uchun o'ziga hobbi sifatida ishlatyapti. Ishlatishyapti. Bu hozirgi shu mana shu jarayon mana shunday bo'lishigacha qanday bir haligilar o'tdi, o'shalar haqida ham bir gapirib bersangiz. Endi ko'pchilikka qiziq, sizni ko'pchilik taniydi. Asli Muhammadjon aka, Muhammadjon aka deb misol uchun boshida kelganimizda haligi 4-5 kishi ishlardi. To'g'ri, to'g'ri. Hozirga kelib mana kelsam hozir past inkubatorlar olami bu yerda ko'radigan bo'lsangiz, to'layapsiz mana inkubatorlar. O'zingiz ham mana hozir videoning davomida ko'rasiz. Shular haqida ozgina gapirib bersangiz. Hozir necha kishi ishlatyapsiz?
ve bu derecegacha erişishni o'zi oson bo'lmaydi asli. Albatta. Hozir shunda millionlar turibdi-da, to'g'risi bor-ku, o'shani mana qiziqqanlarga va anaqa yoritib bersangiz bir chiroyli qilib. Buni bir tarixi bor. O'shani bir qisqacha gapirsam, aslida inkubatorga kirib kelishimi bir tarixi bor. Bilsiz boshlanishda bedana boqishga qiziqqanman. Oyog'ini chalmashtirib yotgan davrlarim bo'lardi, ishsiz boshqa. O'shani nima qilaykin deb o'ylanib-o'ylanib bir internetlarga kirib maqsam bir bedana boqishga qiziqib qoldim. Nima sabab ekan? Olexdan undan bundan topib bedanani ham topdim. Bir 200 dona zakaz qildim. Qarasam ularga ha deb yalinishimga to'g'ri kelgan, boqib beringlar. Qarasam Xitoydan inkubatorlar sotib olsammikan deb o'ylanib, oxiri tavakkal qildimda shu bir insonga tanimayman, Xitoy bir Uyg'ur odamga shu 400 dollar chiqarib yubordim. Ha, tavakkalligi. Tavakkal ko'rmaganman, faqat telefonda internet, Skype bo'lardi u paytda, Skype'da gaplashib turib, ismi Ali edi shekilli. Skype'dan gaplashdim-da, bo'ldi, chiqarman, topib beraman-da dedi. Ha, bu 400 dollar shuni bankdan chiqarib yubordim u odamga. Keyin yo'q degan haligi pul yo'q. 400 dollar yo osmonga uchib ketdi. O, bo'ldim. Yedim-da bu safar hamda. O'zi endi hali atayda shay qilib boshlayotgan bir. Qo'limizda jiccha pul bor xolos. Ha, yedim-da dedim. Nima qilishim kerak? Bir o'rtog'imiz bor edi. Haliginga do'stim shunaqa bo'ldi. Kimdir yedirdi tamani. Shu 400 dollarga o'tsam, to'xtatdi, ber nomerini dedi. Shuni terdi-da, alo. Uyg'urchasiga qarab bitta gapirdi haliginga. Gapirdi. Qo'rqib ketdimmi, nimadir bo'ldi. Bo'ldi, mana ertaga chiqib ketadi inkubatoring dedi. A, oradan qancha vaqt o'tdi? Bir 15-20 kundan o'tib, boring, mana 1 oyding. 1 oyda yetib keldi haligi narsa. Lekin men aytgandaqa bo'lmadi u, Xitoydan kelgan. Qanaqadir kamchiliklari ko'p edi. Xitoyliklar bilsangiz, aksariyat 3 oygacha yaraydigan narsa ishlab chiqardi. Shu koronavirusda xolos 1 yilda 2 yil 3 yillik narsa ishlab yubordi. Keyin haligini yoqmadi, ati yoqmadi. Vaqt buzib ko'rdim, tuzatib ko'rdim, o'qildim, chachib yubordim oxiri. Qarasam ideya tug'ildi, qara biznes ekan. Mana shuni O'zbekistonda qilsak bo'lmaydimi? Xitoydan, Rossiyadan olib kelgandan kim bu yerda qilgan? Haligini keyin bir amakim borlar. Sal ustachilikdan. Sabah amakingiz. Amakim, o'sha birinchi. Eski videolarda ham turarlar. Haligi amakim chaqirib keling bir ish qilaylik deb bir jiyanim. Haligi unda narsa qildir deb undan qilib haligini bir yig'dik. Inkubator holatiga keldik. Bu bilasizmi 2013-chi yoki 2014-chi yillar atrofida edi. Shunday edi. Albatta qiziqishingiz bo'lganki, o'sha narsaga o'zingizda talabchanlik ham bo'lganda, agar misol uchun oddiy pul uchun bo'lganda sizda bunchalik bo'lmas edi. Albatta. Keyin o'shani qilib yig'ib kelib 2 kishi boshlaganmizda, deyman. 2 kishi, keyin 3 kishi, keyin ukamlarni jalb qildim, Rossiyaga ketgan edi. Bitta ukam chaqirib oldim. Keyin sekin-sekin etap-metap reklamalarga berishni boshladi. Bitta zakaz chiqdi, ikkita zakaz chiqdi, shunaqa qilib ko'payib mana shu inkubatorlar olami. Mana havas qilardim. Xitoyliklarni ko'rganman-da, borganman Xitoyga, borib oxir o'rganishga ham majbur bo'ldim. Bir 20 kun yurib, haligilarni ko'rib, daskanalni o'rgandim. Ayda sarguzashtlar qanaqa yaxshi bo'ldimi sizda? Nimalar uyg'ondi? Xitoyliklarni bitta zo'r tarafi bor ekan, juda izlanuvchi odamlar ekan-da, tinmasangan. Bitta narsani oxiriga yetkizgingacha qo'ymasangan-da, qilar ekan shu ishni. Borib ko'rdim, mana shunaqa zavodlar, katta-katta nimalar. Terib qo'yganini ko'rganman-da, hozir bizda turibdi-ku. Sizda ham o'sha narsaga uyg'onish bo'lgan. Qachon bizniki ham shunaqa bo'lib, bunday patologgacha terib, uzun, buni zallar, katta nimalar bo'larkin deb niyat qilgandim. Mana Xudoga shukur, avvalo Xudo bizni ishimizni o'g'rab, yo'l yo'riq. Bu oddiy sababku endi. Shu holatga mana yetib keldik. Bu yer oldinlari kelganimda umuman boshqacha edi. Mana shu angarimiz oldin mana shu yerlarda inkubator yasalardi va o'tamovonlarda bedanalardi. Bedanalar nima bo'lganki? Vaqt kelib kengaydi-ku. Joy yetmay qoldi. Unda u paytda unchalik pulimiz kamroq edi. Joydan ekonom qilishga majbur edik. Sekin-sekin bedanalar qisqartirib uni Shefena brendi ham ketdi-ding. Shef bedanani egasiga topshirdik. Yashang. Hozir. Ha, demak, mana ko'rib turganlaringdek, mana shu angarda necha kishi ishlayapti hozir sizda? Ofisda. Batta boshida o'sha 3 kishi ishlagan bo'lsa, hozir 20 dan oshiq. 20 dan oshiq, 30 ga yaqin. 30 ga yaqin. 30 ga yaqin mana hozir
havas qilsa arzugidek bo'lyapti. Chunki birinchi kelganimda bu yerda ancha kichkinagina joyda o'zlari, masalan, 3 kishi oshiq bilan 4 kishi ishlashadi. Va mana hozir 30 ga yaqin o'zlarida. Prezidentimiz aytganlarida bir kishini ishlatganini boshimga ko'taraman deganlarida mana bular 30 kishini ishlatyaptilar salkam. Demak, bu yerda hozir inkubatorlar tayyorlantirgan jarayonlarni ko'rsatib o'tamiz. Ular bilan tanishishingiz mumkin. Va hozir ichkarida yana bitta narsalar bor. Ularni videoning davomida ko'rasizlar. Juda ham zo'r, anchagina bir inkubatorlar olamiga sayr qilamiz birgalikda. Demak, sizlar bilan birgalikda endi hozir Xbox korxonasini birgalikda aylanib chiqamiz. Muhammadjon aka, hozir mana yerda nechta inkubator tayyor? Hozir Danny Moment 100 tacha chiqadi. 100 tacha tayyori. Yarim tayyori yana bir 100 tacha bo'lsa kerak. Eng kichkinasi nechtalik esa? 350 talikdan 5000 tagacha hozir modelimiz bo'lgan. Hozir o'sha modellarni chiqarib kelyapmiz. Oldingi modellardan ham yangicha o'sha o'zgartirishlar kiritdingiz-a mana bunday. Ancha ichini takomillashtirdik. O'sha temperaturalarini boshqalarni o'ylab, hali tajriba oshyapti-yu. O'shanda har safar qanaqadir ashibkasi bo'lsa, to'g'rilab, mukammallashtiryapti. Mukammallashtiryapti va odziflarni eshitib, u orqali misol uchun Vaytiga bunday qilmayapsizlar, undaqa deganlarga ham yangicha. Har kelganimda o'zi nimadirlar qo'shishgandi va ko'p inkubatorlarni ko'rdim. Mana o'zi ko'proq biznesga ham urg'u beryapsizlar, to'g'rimi? Inkubatorda. Biznes uchun ajralni, hobbi uchun ajralni edi. Endi hozirgi kunda o'sha biznes hammasi hobbi bitta bo'lib ketyapti, to'g'rimi? Endi kimdir bitta hobbi qilib yuraolmaydi, plan topsa mazza qiladi. Ikkisi jamlansa bir biznesga, chiroyli biznesga aylanadi. Topilgan, misol uchun sarflangan pulni albatta chiqarib olish. Hozir inkubator orqali ko'pchilik ko'ryapsizlar parrandaga. Juda ham qiziqishlar kuchli. Shuni hisobiga sizlarga hozir bu yerda kelgan stanoklar haqida va o'zingiz jarayonlarini bir sayohat qilaylik-a. Sayohat qilamiz va o'zingiz rejalaringiz haqida bir chiroyli gapirib berasiz. Albatta. Hozir bizning mana uskunalarimiz, mana Lista Gib deydi, o'zbek bunaqa buka degan apparatimiz. Chipo, sensorli ekran. Nimalarini alishtirdik, buni oldin boshqacharoqda sal o'zgartirdik, takomillashtirdik. O'sha sekin avtomatik o'tyapsiz hamma narsa. Iloji boricha shu qo'l mehnatidan qochib, shu apparatlarga topshirilyapti bu narsalar. Bu nima degani bu? Standart bir xilda chiqishi, chiroyli chiqishi, sifati hamma narsasini bir boshqacha bo'lishini harakatida bizda. Iloji boricha Yevropa standartlariga, bu jahon standartlariga chiqishda bizning ham maqsadimiz O'zbekistonda qolib ketmaslik va tashqi eksport. Haqiqatan mana o'zingiz ko'rib turibsiz, mana Qozog'iston, Qirg'iziston, qo'shni davlatlarimiz bor, mana nima Afg'oniston, mana ularda ham qiziqish bo'ladi yaqinda. Albatta. Shu bozorlar juda kengayotganini ko'rib turib, qanaqadir zavq shavqimiz oshyapti-da bu narsalarni yana ham sifatli qilib chiqarib berish. Albatta. U unda holatlardan hech qachon to'xtab qolmaslik kerak. Albatta, bu biznesmen degani bu haqiqiy tadbirkor, bu pul topar degan odam. Mana bu narsa endi bobo-da sizlarga kerak bo'lsa, hozir o'zlari tushuntirib beradilar. Bu mashinamiz eng qadrli mashinamiz bizga. Hali juda ham haligi. Hali Mercedes deydi-yu, mashina mashinamiz. Biz eng qo'limizni yengillatadigan, bizni ishimizni yengillatadigan, bir aniqlik yaratadigan mashinamiz lazerli stanok bu. Stanok asosan nimalarga ko'proq xizmat qiladi? Endi qarang, biz oldin inkubatorlar, ichki stilajlar, boshqalar yasaganimizda anaqa oddiy jodalarda kesib yoki boshqa teshib drillarda mana shuna qilinardi. Hozir bunda nima qilamiz? Kompyuterda chizmasini chizamiz. Aniq razmerlarni beramiz va buni takrorlaydi bu narsa. Demak, bu har bitta inkubatorimiz bir-biriga juda ham yaqin o'xshash. Bir xil. Standart. Ha, u yerda hech qanaqangi oldingidek suvarka emas, u kontaktli suvarka. Video davomida qo'yib o'tib ketaman, ko'rishlaring mumkin bo'ladi. Uje bekorga Xbox korxonasi deb yuritilmayapti. Korxona deb yuritilishiga sabab ham mana shu narsalar ham deb olib bilsa bo'ladi. Bular ham o'sha Mercedes deganlari bekorga emas bu. O'sha Mercedesdan haligilari mana shu yerda turibdi. Buni kelishi oson bo'lmadi lekin. Bundan oldin masalan biz tashqarilarda bir uslugiga qildirib
Akajon qilib bering, ukajon qilib bering, mashina ishimizni qilib bering deb yurardik, endi qiyin bo'lardi to'g'risi bizga. Yo'l kira, uni borib olib kel boshqa. Oxiri mana Alloh nasib qilgan ekan, bergan ekan bizga ham shu narsalarni olib kelib qo'ydik. Buni nimasi? Faqat sifat. Sifat. Faqat sifat, chiroyli ishlashga sifatga, aniqlik. Shuning uchun shu narsalarni qo'ydik. Endi buni bunday ishi ko'p juda ham. Faqat inkubator bilan chegaralab qolmaydi. Kelajakda yangi narsalar, loyihalar haqida ham o'ylayapmiz. Shu loyihalar chiqarganimizda bizga Xudo xolasa ko'p yordam qiladi bu narsalar. Chunki har bir narsa olinishdan avval bunga va boshqa bizneslarga bog'liqlik jihati bo'lishi kerak. Ana shunda sizga daromad manbai kelib turadi. Demak, bu yerda yasalay turgan yana mana bunda jo'jalar boqish uchun qafaslar juda ham ko'p narsalar yasashyapti. Hammasini o'sha pashti robotlar qo'l mehnatini kamaytirib, yog'ini endi ana shunday chiroyli qilib, zanglamas metallarda va bunaqangi setkalarni hozir qizdirib topishni o'zi bo'lmaydi. Ha, bu esa o'zlari yasab chiqarishyapti mana shu narsalarni ham. Va kelajakda mana shularni ham bir qafaslarda, bir lentali qilib, avtomat qilib va xalqimizga bir yengillashtiradigan variantlarni ham arzon ham yengillashtiradigan va chet eldan qachongacha sotib olamiz mana Xitoydan qachongacha qaram bo'lamiz Rossiyadan qachongacha biz o'zimizni yurtimizda ham chiqish kerak-ku. To'ppa to'g'ri. Har bitta narsamiz o'zimizni milliy ruhda chiqish kerak-ku. Demak, mana Muhammadjon aka aytib o'tganimizdek boshqa narsalarni ko'rsatib o'tamiz dedik. Endi sizlar hozir Xitoyliklardan nima farqimiz bor deganga endi bir urg'u berib o'tkitsangiz. To'g'ri, hali aytdim-ku, qachongacha Xitoydan narsa olamiz, qachongacha unga bog'liq bo'lamiz deb aytdim-ku, biz ham hozir inkubatorlarimizda boshqa nimalarda mahalliylashtirish degan narsa bor ekanda, buni degani hatto masalan o'zimizda ishlab chiqarish hamma narsani. Mana bitta misol bilan shu latokda ko'rsatadigan bo'lsam, inkubatorimiz ichidagi latok bunisi, mana bunisi. Ikkalasi ham tovuqniki. Tovuqlatogi. Bitta ko'z bilan ko'rganda buni farqlash qiyin. Bittasi Xitoydiki, bittasi o'zimizni korxonaga tegishli. Men sal farqladim. Hozir qarab turing. Mana uniki kaltaroq ekan. Tuxumchli degan joy. Buniki uzunroq ekan. Buniki nimjoroq ekan, buniki qalinroq ekan. Endi qarang. Mana Xitoydiki. Ha, bu Xitoydikimi bu? Ha, bu Xitoydiki bu. Aha. Men O'zbekistondiki deb o'yladim. Yo'q, yo'q, bu Xitoydiki. Mana devorlari qalinligi yupqaroq. Yupqaroq ekan. To'la tuxum turganda qayrilib ketish ehtimolligi ham. Ana, ana, endi tushunyapsizmi? Bu narsa masalan inkubatorda turganda 38 gradus berib turganda, nima bo'ladi? Plastmassa egilishni boshlaydi. Egilishni boshlaydi, yumshaydi. Yumshaydi. Qorni bosilishni boshlaydi. Xo'p, mayli, unda ishladi degan taqdirimizda ham. Ishladi dedi. Tuxumi bilan ko'tarib, agarlik qilaman deganingizda unda tushib ketishi mumkin. Unda qiyinchiliklar bo'ladi. Endi bu farqlar. Keyingi farqi bizdagi masalan mana bu yerdagi devor turibdi-ku, mana quloqchalari. Endi mana O'zbekistonnikini ko'ring, to'ralar tomonida bor quloq. Ko'rdingizmi? Tuxumni to'ralar tomonidan ushlaydi. Xoh bu tomonga aylantirib ko'ring buni. Xoh bu tomonga aylantirib ko'ring. Farqi yo'q ushlaydi. Xitoydikida bu tomonga aylantirsangiz uju og'onib bir-biriga tegishni boshlaydi. Tushib ketadi. Faqat bir tomonga aylanishi mumkin xolos. Tushunarli. Demak, bu yerda o'zi aslida tuxum bilsalaring bunday bo'ladi. Sutka davomida bir-biriga aylanib, tuxumni u yoqqa bu yoqqa issiqligini bir xilda tekizish maqsadida tovuq ham bilsalaring aylantiradi. Xuddi o'shanda pluslarini sanab o'tib ketyapmiz. Keyin ikkinchisi mana bu yerda bir qalin nima berganmiz oyog'iga. Bu ko'rinadim videoda. Bu narsa mana Xitoy bilan farqi. Xitoydikini ichi ham ko'rinyapti, bor-ku. Yuqaligidan. Endi bu o'sha 38 gradus berganda bu o'zini o'sha ushab turadi. Devorlarni yo'qotib yubormaydi. Yo'qotmay ushab turadi, mahkam qoladi. Tushunarli. Demak, tomonlama farqi bor. Endi mana endi tushunayotgan bo'lsangiz, Xitoyda arzon-ku, bizda qimmat-ku degan narsalar bo'lsa, bizda shu narsalarga e'tibor berildi. Ozgina ko'proq xarajat qilinyapti. Bu maqsad uzoqroqqa yetsin. Xatolar to'g'rilandi. Bu maqsad o'sha xalqimizga uzoqroq muddat xizmat qilsin. Shu maqsad xolos. Albatta, ozgina qimmat bo'lishi mumkin. Lekin mana shu qimmat narsani nimasi, foydasi ko'proq bo'ladi-da? Albatta. Masalan, bir yil ishlatsangiz buni, qimmatroqini olsangiz ko'proq kiyasiz. Keyin biz yana boshqa mana indukka qolib yasadik, bu ham o'zimizniki.
Razmirlari ham bir xil. Razmirlari bir xil, faqat devorlari qarinlavoq qilib o'zimizga o'xshatib qildik. Indukt quyon ham og'ir bo'ladi, kattagina bo'ladi. Mana bu peripil, anaqaniki? Bedananiki. Bu Xitoydiki. Endi bu bizniki, mana o'zimiz qilgan. Bu O'zbekistondiki. O'zbekistondiki. Mana farqli ravishda ajrab turibdi. Mana ko'rsalaringiz. Prozrachniroq, yupqaroq qilingan. Buniki qalinroq. Anchagina mana farqi bilinmayapti. Ashniq tomonlarga o'zgartirdik. Ularda minus tomonlarini o'zimizga plusga o'zgartirdik. Demak mana shu yerda mana tuxumlar turganida 23-anlik hosil bo'lib, bu yog'i ketib qolishi. Keyin mana bu yashiklarimiz, vodnoy yashiklarimiz. Aha. Buni Xitoydiki buni 56 santimetr bo'lardi bu tomon. Bu tomoni 39 mi shunaqa bo'lardi. Bu tuxum rasa pik bo'lib, ichiga joylashib, qimillamay qolardi. Bizda nima qilgandik? 60 santimetr bu tomonni, bu tomonni 40 ga o'zgartirdik, ozgina kengaytirdik. Hozir mana bu latokdagi barcha tuxumlar mana xotirjam tushadi. Bitta latokka o'ziga o'zi tushadi. O'ziga o'zi xotirjam tushadi, yana joy ham ortib qoladi. Bu narsa ochilishni boshlaganda siqilish hosil bo'lmaydi. Siqilish va jo'ja ichida qolib ketmasligini oldini oladi. Jo'ja siqilib, bir-biriga nima qilmay o'lib qolishi mumkin o'shanda ham. Bunda sal yayroq, xotirjamroq turish uchun sal ozgina kattaroq qilindi bu. Tuxumni tepib chiqquncha ham bemalol tepib vaqt bo'lishi kerak. Futbol o'ynab, joy bo'lishi kerak ozgina. Ha, shunaqa. Jo'jada ham o'sha tuxumni tepib chiqaytirdi. Bu ham bitta afzalliklarimiz tomoni. Ana. Ana bu latokda, yashiklarda qilingan afzalliklar albatta inkubatorlarimizga ham ko'chgan. Havo aylanish sirkulyatsiyasi, isitish sistemasi, ekonomikasi, barcha-barchalarini o'sha Yevropadan oldik, Turkiyadan oldik, Rossiyadan oldik, Xitoydikidan oldik va jamlab bulardan bitta opit yaratib, o'zimiznikini yaratdik. To'g'ri o'xshashi mumkin, bu Xitoyda o'zini holatiga o'xshashi mumkin, lekin ichi sistemasi, ichki tomoni o'xshamaydi. Xo'p, bularni mana endi sizlarga hozir farqlarini ko'rsatib berasiz. Bitta ko'rsatib beramiz. Yangi nimalar qo'shganimizni bir qator ko'ramiz. Endi bu logotiplarga uncha e'tibor bermaysizlar, hammasiga yopishtirishga vaqtimiz yetmayapti. Endi iloji boricha, lekin ishlash sifati bir xil-ku endi bu nima bilan ajralmaydi. Endi bu istifka uchun qilingan narsa edi. Kelajakda xudo xolasa shunaqa holatda chiqadi lekin. Chiqadi. Nasib bo'lsa. Ha, bu yerda mana hozir bu yerni ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Qaranglar, Xbox 500. Bu o'zini misol uchun Samsung Galaxy S21 Ultra deganda modellari bo'lganda, bunda mana Xbox 500 talik. Demak, uskuna o'lchamlari, kengligi, uzunligi, balandligi, hamma narsa mana tovuq tuxumida, mana shuncha bilsalaring, inkubatorlar tovuq tuxumida hisoblanadi. G'oz tuxumiga 200 ta, bedanaga 1300 ta, induktikiga 350 ta, tuyaqushnikiga 24 ta va 1 yil kafolat, ochqich samaradorligi 95%ligi bilan ajralib turadi qolganlardan. 100% avtomatlashtirilgan, 220 volt, 1 oyda elektr sarfi, 1 oylikka 21 kunlikka emas, 40 ming so'm. Uzluksiz ishlaganda, ya'niki bu o'zi o'chirib yoqadi. O'shanda yana ham ancha va xonani gradusi issiqroq bo'ladigan bo'lsa, undan ham kamroq endi sarflaydi. Endi mana shu gapga aytib o'tay, bizda ana kitobchasi ham beriladi. U yerda hamma narsa yozilgan. Qaysi xonaga qo'yish kerak, qanaqa sharoitda turish kerak. Albatta inkubator bo'lgandan keyin o'ziga yarasha sharoitlarga qo'yish kerak. Bir xilga odamlar borib ayvon tagiga sovuqqa qo'yib qo'yapti yoki yozdi issiq pallasida ko'chaga qo'yib qo'yapti. Unaqa bo'lmaydi. Ko'cha 40 gradus, inkubatordachi 37 bo'lishi kerak. Unaqa bo'lmaydi. Obязательно har faslda o'zini standartiga binoan bu 24-25 graduslik xonada turishi kerak alohida. Eng minimali 18 gacha. 18 gacha. Endi yozlarda shunaqa, lekin qishlarda sal o'sha issiqroq tursa ma'qul bo'ladi. Sababi bu narsa tashqaridan havo oladi o'ziga. Har o'zini sekundi, minutiga qarab turib o'ziga havo oladi. Ichidagi karbonat angidridni tashqariga chiqaradi. Toza havo kislorodni ichiga qo'yadi. Bundan tuxumlar o'ziga oziqa oladi, nafas oladi. Shuni hisobga olib, masalan, deylik bitta sovuq joyga qo'yib qo'ydingiz inkubatorni. Sovuq havo tortsa ichkariga, ichi sovib ketadi. U keyin u
o'sha tuxumni yo'q, mayli energiyaga hech narsa emas, tuxumga zarari bor-da buni. Sovuq havo, qarang, bitta nafas olvoring o'zingiz sovuqda, tomog'ingiz og'riydi, to'g'rimi? Xuddi shunday. O'shunaqa narsa, bu ham endi bitta jonzot bo'lgandan keyin unga ham o'sha mo'tadillik kerak bo'ladi. Demak, o'sha 24-25 darajali xonaga qo'yilsa, attan havoni so'rganda, ichidagi tuxumlaringiz ham nafas olganda iliq, normal havodan nafas oladi, ochib chiqishiga yetgan darajagacha yetib boradi. O'sha ochib chiqishiga urug'langan bo'lsa tuxumlar. Albatta, endi urug'langan tuxumni qo'yish kerak. Buni ham ham svejiy, ham yangi tuxum, masalan, bir haftagacha bo'lgan tuxumni qo'yish kerak. Endi to'g'ri, og'iga ham qo'ysiz ochaveradi, lekin ochish protsent kamayadi. Bitta nuansi shunaqalar. Va bahorgi va yozgi tuxumlarda farqi bo'ladi. Shuni ham aytib o'tdi. Chunki bahorda hamma narsa ko'm-ko'k. Oching endi mana Xitoy bilan farqini tushuntirib beramiz. Xo'p. Bu inkubatorimiz 500 tali aytib o'tdik. 500 ta tuxumga mo'ljallangan ham inkubator, ham vodnoy shkaf sanaladi. Ikkisi bittada. Bitta Xitoydan ustunligimiz shunda. Bilsalaring agar Xitoyda nimasida mana men ko'rsatib beray. O'sha o'zim aytib o'tdim-ku, boshida $400 olib kelgan inkubatorim dedim-ku. Hatto mana latoglar bo'ladi. Latoglari bo'ladi. Yashiga bir dona bo'ladi mana qa. Bir dona bo'lganda endi men faras qiling 500 ta tuxumni qo'ydim. 500 ta tuxumni qo'ydimda 18 kundan keyin boshim qatganda qatga qaysi yashikka savolaman buni. Jo'jalarni. Jo'jalarni qaysi yashikka qana qilib ochitirib olaman, boshim qatgan. A nima qilganman keyin? Bu taylariga bu narsalarni qo'yib olib, setkalarni ustiga yopib olib, bir balo qilib ochtirib olganman. Zo'r holatdan 50% natija bilan. Ana shu qiynalganingiz hozir mana mevasini beryapti. O'zimga dars bo'lgan, dars. Endi shuni bizi xalqimiz qiynalmasin, xotirjam ochib olsin deb o'sha paytdagi opitdan kelib chiqib, ana endi har bitta yashik latokka, har bitta latokka bittadan yashik qo'yadigan bo'ldik. Tushunarli. Sababi 2 va 1 ikkisida birda deganimiz sababi shunda. Bundagi tuxumni shuni o'ziga birga bir olib qo'yaverasiz. Joylarini kengaytirdik, yashik kirib chiqadigan qildik, stilajli qilib hammasini shunaqa holatda ishlab chiqaryapmiz. Va havo aylanish jihatlari ham men oldingi ko'rgan inkubatorlarimdan anchagina farq qilyapti. Endi men sizga havo aylanishini tushuntiray. Oldin yana bitta Xitoydan boshqa inkubatorlardan tepada ventilyator bo'lardi. Bitta tent bilan. Tent ham nimasi ham tepada turardi i u pastga qarab haydardi. Havoni, issiq havoni haydardi. Endi qarang mana. Issiq. Mana bunday havo tushyapti-da. Qatgacha turib tushadi-da u ventilyator. Keyin yana qaytadi. U narsa. Tushunyapsizmi? Manetga yetib bormaydi. Mana ularga yetib bormaydi. Manetdagi havo mo'tadil bo'ladi, metdagi havo issiq bo'ladi. Mana u havo issiq bo'lganini evaziga bittagi tuxumlar tez ochilib ketadi, keyin kuyib ham ketishi mumkin. Tuxum kuyishi mumkin. Bo'lgan unaqa holat. Bo'ladi. Kuzatilgan. O'zimda ham o'sha boshida inkubatorda bo'lgan. Endi biz nima qildik? Inkubatorda ventilyatorlarni bu tomonga oldik. Tepadan havoni so'radi, pastga qarab. Havoni istadi, i pastdan tushib aylandi. Yana tagda ventilyatorlari bor buni. Vaqtdan yana hayda beradi. Sirkulyatsiya bunaqasiga aylanadi. Havoni tindirmasdan aylantiradi. Bu narsa nima beradi? Oldin tepadan haydagan, mekkacha kelgan bo'lsa, endi bu havoni bir maromda aylanib yurishini qaysidir ta'minlab beradi. Mana bu tuxumni oldan o'tib ketadi, qaysidir havo mana yerdan o'tib ketadi. Mana shu haydaganda namlik bilan birgalikda tepaga qarab ko'tariladi. Hammasiga bir xilda tegib chiqadi-da. Keyin havo yana abratna qaytadi. O'zini kompyuterda, miyasida har soatda havosini almashtirish rejimi bor. Issiqlikni berish, sovuqlikni berish, hamma rejimlari o'zida miyasida. Buni oldin ham ko'rgansizlar, buni gapirib o'tishga hojat yo'q. Ko'pchilik uji buni yodlab bo'ldi, bilib bo'ldi. Shunaqa sistemada ishlaydi, avtomatim ishlaydi. Endi svet o'chish haqida gapirmasam bo'lmaydi. O'zbekistonda obязательно hamma shu savolni beradi. Svet o'chadigan bo'lsa nima qilamiz? Svet o'chsa qayerga boramiz? Endi avvalo bitta dvijoy olib qo'yish kerak. Dvijoy. Imkon bo'lsa. Imkon bo'lsa iloji boricha, masalan, avariyali holatlar bo'ladi. Olib qo'yish kerak obязательно.
8 soat, 10 saat ki yok bu pasta svet. Ne maklisiz bilmiyor galas. Bizinde kuyup, videoyuz bosa yok asıl işletes. İkinci mesele, eğer bir saat, yarım saat ki, bir yarım saat ki, uçadı gen bosa, hali ki xane hararatı da turgen inkubator, mu girmetken hesabı ge, ozi, tuxumlarni urug'ini öldürmezsen, bemalol 2 saat, 3 saat geç, uşap turuş mümkün. İnkubatorda açmagan holatda, teşigini. Ha, ha. Buna gradüsü çüşadı, 30 geç çüşü mümkün. Uşa 30 gradüs geç çüşkende, inkubatordaki tuxumlarda urug'u ölmedi. Şuna bilib olish kerak, bu eshigini ochaversam nima bo'ladi, ochmasam nima bo'ladi deyshadi-yu. Unda hech narsa o'zgarmaydi. Tovuq ham turib, aynalib bir qator o'zini xomolatib qaytib keladi. Keladi. Bu ham xuddi shunaqa. Eshigini ochib, bemalol tuxumlaringizni terib, almashtirib, boshqa qilib, yana yopib qo'ysiz, yana 5 minutga qolmasdan o'zi tikiladi, havoni joyiga keltiradi. Svet o'chikligida eshikni ochmaslik sababini yana bitta tomondan aytib o'tib ketaman. Ichkarida 37 gradus bo'lib turgan tuxumlar sekin soğuş derecesinde bir bilan bo'lib 2 saat ki yok ki 1,5 saat ki bemalol ısırlıkta uzadı şu 30 derecede şu üçleşi mümkün. Mümkün. Eğer ısırlıkta aç varsayız içkerde hava reski soğuk, hava çıkıp gitti. Reski hava çıkıp gitkenin hesabı ki sizde içkerde sırası ucu 30-25 şu halat ki çıkıp gitmiş mümkün. Uşan ucu sweet uçtu mu demek inkubatorda açmayın. O içindeki ısırlığı özü gözü üşüləb duradı. Elbette, tep koy verir. Sövkeleri yine işləb geçişi mümkün. Doğru, topla doğru. Ve yine bir tanesi, bu inkubatordan mingem soğukı geldi, özüm işletken ben. Ve neticeleri bilen bölüşken ben. Bu yerde, eğer mabada yanda ten kötarı var, deyilik, tuxumlarda uzun yem, hemen mesela 500 tuxum ısırlığı özden çıkarken sahibi geç, içi de çocuğu rojlengenden ki, 38 geçip kalırsın mümkün egende. Ana şimdi o anayışı ventilatör, avtomatik kişiler 37 geçip sana çırp verir. Zor ki ana işte o anayışı, siz umuma hiç nefesini karamazak yani. Kegen bir de life hack, ayeti bayar bu Özbekistan'da amal kılışmaydı o kitapçası ge. Mesela yazlarda bir iki de klientlerimiz açtı. Mesela aşı 40 gradus joyga qo'yib qo'ygan da, qanaqa sovut ishni bilmayapti da. Ulan ben işte baklaşkiga suvni quyib, marazilikka qo'yishgan, muzlatishgan, uni keyin muz holatda ichiga qo'yib qo'yishgan. Qarang-da endi o'zbekmiz-da, hamma nima yo'qdi, yo'lini topamiz. Qo'yib qo'yishgan, haligini havosiga, hali issiqiga mo'tadillashishni boshlaganda, bu ham bitta hali tajribada endi. Buni ham ma'qullayman. U lekin ko'proq vaqtni talab qilar ekan, eng zo'r narsa podvali bor uylar. Misol uchun ko'pchilik podval bor. Podval yozda ham 16 gradus. Qishda ham 16 gradus. Bir xil bo'ladi, haqiqatda bir xil bo'ladi. Shuning uchun qishda bankalaringizni podvalda saqlasangiz yorilmaydi. Ha, tuxumni ham imkon bo'lsa qishda tug'ilgan tovuqlar tuxumini podvalda saqlab turib, keyin inkubatorga qo'ysangiz tavsiya qilib qolaman. To'g'ri, to'g'ri. Ha, yozda ham ko'cha 35 bo'ladi, podvalga chiqsangiz salqin bo'ladi. Xuddi o'shanda tuxumlarni podvalda saqlashni xohlasangiz, inkubatorlarni ham misol uchun podvallarga o'rnatishingizni ham maslahat beraman. O'zim ishlatib ko'rdim, boshimdan o'tkizdim. Natijasi zo'r bo'ldi. Keyin Sardor bey bizda hozir call centerlar ishlab turibdi. Buni oldin bilganlar bor. Shuni aytib o'tishim kerak. O'sha nomerlarni qoldirsangiz, call centerlar nimaga yordam beradi? Masalan, yangi ish boshladi, biznesni boshladi. Bitta fuqaro yoki bir odam nima qilishni bilmayapti. Kitob tashdan o'qidi, tushunmadi. Shu orqasida yozib qo'yganmiz, nomerlar bor. Texslujba deb qo'yganmiz. Telefon qilishib, bemalol qana ishlatish haqida ma'lumot olsa, nimani bosish kerak, nima? Hammasida tuxumni terishdan tortib, suv quyishdan tortib, to osh turgungacha bo'lgan vaziyatni o'rganib yursa bo'ladi. Masalan, Telegram orqali yozishadi, rasmga olib tashlashadi, videoga olib tashlashadi. Qatta ayib qilishyapti, qatta ashibka bo'lyapti. Bizni bolalar sirasi uning javobini berib, to'g'rilab ketadi. Bunga muammo yo'q, konsultantlar. Bu ancha narsangizga xursand bo'ldim, lekin juda ko'pchilik olishga olib kitobni o'qib ham tushunmaganlar bo'lishi mumkin. Kimdirlargadir og'iz orqali gapirib tushuntirsangiz bo'ladi. Kimdirlargadir o'sha kitobni o'qiganda tushunadi. Mana shu call centerda yaxshi ish. Bexijolat telefon qilishaveradi, hech kim ularga bir nima ta'na dashnon qilmaydi. Nimaki biz buni sotganmiz, 1 yil garantiya deb berganmiz kafola. 1 yil ichida qanaqa opt kerak bo'lsa, qanaqa servis kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishadi telefon qilib. Biz uni bajonidil xizmat ko'rsatamiz. Gap yo'q, yashang. Eggbox brendi haqida ozgina ma'lumot berib o'tay.
Egg bu tuxum degani, box karobka, yashik ma'nosini anglatadi. Demek tuxum karobka degan ma'noni anglatadi. Egg box brendi. Bizning korxonamizning maqsadlari, eng oliy maqsadi bu har bir ishlab chiqargan uskunamiz, har bir texnikamiz orqali bir xalqimiz o'ziga bir daromad topsa, bir tirichilik manbai sifatida foydalansa, bizning eng yuksak maqsadlarimizdan biri shu bo'ladi. Bizning endi kelajakdagi qiladigan ishimiz hozir tashqarida chiqib ishga tushirmoqchimiz. Batamom Xitoydan uzilmoqchimiz. Barcha detallarini Xitoydan keladigan yoki boshqa joylardan keladigan detallarini o'zimizda O'zbekistonda sharoitida ishlab chiqarmoqchimiz. Bunga mutaxassislar ham yetarli, ishchilarimiz ham yetarli hozir. Umringizga, rizqingizga baraka bersin. Alloh rozi bo'lsin sizlardan ham. Sardorbek, siz kanalingizga ham omad tilaymiz. Rahmat. Doim mana shunaqa bo'lib, podpischilaringiz 1 milliondan oshsin tezroq. İnşallah. Yana o'sha kunlarda ko'rish nasib qilsin hammamizga. Alloh xolasa. Rahmat aka. Salomat bo'ling. Bizi ozginagina qilgan mehnatimizni prezidentimiz tomonidan va hokimlar rag'batlantirish tarzida mana shu yonimizdagi yana 40 sotichcha yerdi bizga berishdi. Haliga aytib o'tganimdek, mahalliylashtirilgan barcha qo'shimcha yana detallarni, tovarlarni shu joyda qurilayotgan sexdan ishlab chiqarishni boshlaymiz. Bu joyda yana qariyb 100 ga yaqin odam ish bilan ta'minlanadi, xudo xolasa.